Ko'rib turgan Sparklaringiz 2021 yilda ishlab chiqarilgan. Angor Avtokredit kanallari va gruppalariga 105 million tan narxi qo'ygandik. Mashinamiz sotildi, naqdga 100 millionga baraka bo'ldi. Mana, nomerlarini taqib keldi. Mashinamizni yana bir bor holatlari bilan tanishtirib o'taman. Aytib o'tganimdek, 2021 yilda ishlab chiqarilgan Sparkimiz 105 million edi, naqd pulga 100 millionga baraka bo'ldi. Egalari bilan nomerlari taqdi, 017. Ichlari, diskalari, yumshoq balonlari bor, резина полик, чехол lari bor. Пробег lari 81 000 пробег. Mashinamizni holatlarini ko'rib turibsizlar. Mashinamizda краска lari абсолютно toza, поколение metanlari bilan turibdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, manzilimiz Angor tumani, Kapital bank yoni. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun pastda nomerlar qoldiramiz.